eng arzonida, eng arzon narxda Hyundai Tucson avtomobilini eng full oxirgi pozitsiyasi va oxirgi yilda chiqqani, mana shu pokoleniyaning eng oxirgi yili 2020, ya'ni xo'p, eng full pozitsiyasi. Balonlarni $450 yaxshisini yaqinda taqibdilar, hali ko'p bo'lmabdi, yaxshi turgan ekan holati. Diskalari ham o'zining firminning eng fullida bo'ladigan diskalar, paroglar, slipoy zona 360, panorama tomlar hammasi bor. Naryo 10 taraf kriloni mana shu uchida kichkina pitnochasi bor ekan. Boshqa joyda kraska umuman tegmagan, top-toza deyaptilar. Pitno o'zi hech narsa emas. Mana beskulchoy do'stlar bor, slipoy zonalar bor, salonlar holati zo'r turibdi, polni elektropaketi, sidenyalar koja, pultlari, panoramalar full, hamma opsiyasi bor varianti. 67 ming bo'libdi probegi. Propan gazlari ham bor, tayyor, dokumentalniy. 2020 Hyundai Tucsonning eng fulli. Bitta kichkina pitnodan tashqari hech qanaqa kraskasi yo'q. Eng arzonida olib mazaq haydashingiz uchun bor yo'g'i 18300 ulgurib qolinglar, bosinglar.